Kunning muhim voqea va hodisalari tafsiloti bilan hudud informatsion dasturi yana efirda. Studiyada Mashhura Nurmatova. Assalomu alaykum. Aynan kunning ayrim muhim yangiliklari bilan hudud dajestda tanishasiz. Bugun Senatning yalpi majlisida huquq targ'ibot organlari xodimlarini foto va videoga olib, obro'sizlantirish maqsadida tarqatganlik uchun javobgarlikni nazarda tutuvchi qonun senatorlar tomonidan rad etildi. Qonun endilikda parlament palatalarining kelishuv komissiyasi tomonidan qayta ko'rib chiqiladi. Rossiyada ota-ona qaramog'isiz qolgan bir guruh o'zbekistonlik bolalar vatanga qaytarildi. Qayd etilishicha, bosh konsulxona ko'magida Novosibirsk, Irkutsk, Krasnoyarsk va Vladivostok shaharlarida qarovsiz qolgan 14 yoshgacha bo'lgan 8 nafar bola Sibir shahriga to'plangan. Ayni paytda ota-onasi turli sabablarga ko'ra ularning tarbiyasida ishtirok eta olmagan bolalar O'zbekistonga sog'-salomat yetib keldi. August kuni Qirg'izistonning Cho'lpon Ota shahrida sambo bo'yicha jahon kubogi bahslari boshlandi. Musobaqaning ilk kunida 72 kg vaznda Muxlisa Turdiyeva va 58 kilo og'irlikda Munis Baxtiyorov bronza medalini qo'lga kiritdi. Jahon kubogi bahslarining barcha vazn toifalarida g'olib va sovrindorlar bugun aniqlanadi. Har qanday sohani rivojlantirishda xodimlarning bilim va salohiyati eng asosiy omil hisoblanadi. Shu bois mamlakatimizda kadrlar siyosatiga alohida e'tibor qaratilmoqda. Bu borada O'zbekiston Respublikasi prezidenti huzuridagi Davlat xizmatini rivojlantirish agentligi Germaniya xalqaro hamkorlik jamiyati bilan birgalikda qo'shma loyihalarni amalga oshirmoqda. Bugun esa agentlik tomonidan xorijiy ekspert ishtirokida vazirlik va idoralar xodimlari uchun maxsus seminar tashkil etildi. Davlat organlarida faoliyat yuritayotgan xodimlarni dunyo tajribalari bilan tanishtirish, ularning malakasini va ish salohiyatini oshiradi. Shu maqsadda Davlat xizmatini rivojlantirish agentligi Germaniya xalqaro hamkorlik jamiyati bilan birgalikda inson resurslarini strategik rejalashtirish tizimini amaliyotga keng joriy etish bo'yicha loyiha olib bormoqda. Ushbu loyiha doirasi bir nafar xorijiy ekspert jalb qilingan bo'lib, uning ishtirokida seminar tashkil etildi. Shuni ta'kidlash lozimki, bugungi kunda bizda aniq inson resurslarini rejalashtirish ularga bo'lgan ehtiyojni aniqlash bo'yicha aniq bir mexanizm yoki tartib ishlab chiqilmagan. Shu munosabati bilan biz agentligimiz ushbu yo'nalishda juda keng qamrovli ishlar olib boryapti. Xususan o'zimiz ham Davlat fuqarolik xizmatida inson resurslarini rejalashtirish bo'yicha uslubiyot ishlab chiqqanmiz. Endi baribir ham xorijiy tajribani, ilg'or innovatsion usullarni joriy etish maqsadida shu loyihani amalga oshiryapmiz. Seminarda vazirlik va idoralarning xodimlari ishtirok etishib, ularga kadrlarning ishga bo'lgan munosabati, ishchi va rahbarlar o'rtasidagi uzviy bog'liqlikning jarayonga ta'siri borasida ilmiy metodik tavsiyalar berildi. Bugungi seminarda asosan davlat xizmatlarida inson resurslarini strategik rejalashtirish bo'yicha xorijiy tajribalarni taqqoslaymiz. Buni har bir rahbarga yetkazish asosiy maqsadimiz. Sababi rahbarlar bu loyihani amalga oshirishda muhim hisoblanadi. Bu tizimni O'zbekistonda amalga oshirish qiyin bo'ladi deb o'ylamayman, chunki mamlakatda bu borada dastlabki qadamlar tashlangan. Men esa o'z metodik tavsiyalarimni bermoqchiman. Respublikamizda inson resurslarini chamalash va ularga bo'lgan ehtiyojlarini aniqlash borasida dastlabki qadamlar tashlangan va bu ishlar raqamlashtirilgan. Argos platformasi bunga misol bo'la oladi. Bu kabi seminarlardan ko'zlangan maqsad esa ushbu ishlarni yanada takomillashtirishdir. Muhiddin Ergashev, Dilshod Soatov, Hudud informatsion dasturi uchun. Surxondaryoda bog'cha tarbiyachisi 5 yoshli bolani kaltakladi. Mazmunidagi xabarlar ijtimoiy tarmoqlarda muhokamalarga sabab bo'ldi. Tarqalgan videoda tarbiyachi avvaliga bolaga baqirib, keyin uni urgan. Holat Denov tumanidagi 16 maktabgacha ta'lim tashkilotida sodir etilgani aytilmoqda. Muxbirimiz Muqaddas Panjiyeva manzilda bo'lib, ushbu masala tafsilotlarini o'rgandi. Siz tasvirlarda ko'rib turgan ushbu holat Surxondaryo viloyatining Denov tumani Shamoli mahallasi hududida joylashgan 16-sonli maktabgacha ta'lim tashkilotida sodir bo'lgan. Tasvirlarda ham ko'rinib turibdiki, tarbiyachi bolaga avval haqoratli so'zlar bilan ogohlantirib, unga tanbih beradi, undan so'ng esa urushga o'tadi. Ushbu holat esa o'rta guruh xonasida o'rnatilgan ushbu kamera tasvirlari xotirasiga muhrlangan. Holat bo'yicha mas'ullar o'z vaqtida javob qaytarishdi. Denov tumani
Dino tumani maktabgacha ta'lim tashkiloti bo'limi mas'ullari holat bo'yicha quyidagi ma'lumotlarni taqdim etishadi. Videolavhada aks etgan ushbu voqealar bo'yicha quyidagicha ma'lumot bermoqchimiz. Ushbu maktabgacha ta'lim tashkilotini tarbiyachisi o'z mehnat majburiyatlarini qo'pol ravishda buzganligi sababli O'zbekiston Respublikasi Mehnat kodeksining tegishli moddalariga binoan mehnat shartnomasi bekor qilindi. Va shuning bilan birgalikda ushbu maktabgacha ta'lim tashkilotini direktori mehnat jamoasida nosog'lom muhitni yuzaga keltirganligi va mas'uliyatsizligi sababli direktor bilan ham mehnat shartnomasi bekor qilindi. O'zi tarbiyachi ishga kelganiga qancha vaqt bo'lgan? Bu tarbiyachini ishga kelganiga hali bir oy muddat bo'lgani yo'q. Yaqinda ishga qabul qilingan yangi tarbiyachi bo'lgan. Kaltaklangan bolaning hozirda ahvoli qanday? Uning ota-onasi bu holatga qanday munosabat bildiradi? Bugun markaziy studiyada bu haqda to'xtalamiz. Muqaddas Panjiyeva, Holmat Imatlayev, Hudud informatsion dasturi uchun Surxondaryodan. Ma'lumotlarga ko'ra, joriy yilda O'z suv ta'minot aktidorlik jamiyati tomonidan suv ta'minoti va oqova suv tizimlariga 8000 ga yaqin noqonuniy ulanishlar aniqlangan. Buning eng yuqori ko'rsatkichlari Toshkent shahri, Farg'ona hamda Sirdaryo viloyatlariga to'g'ri keladi. Ana shunday holatlarning oldini olish va sohadagi muammolar, ularning yechimlari yuzasidan matbuot anjumani tashkil etildi. Markazlashgan toza ichimlik suvi ta'minoti tarmoqlari va oqova suv xizmatlaridan noqonuniy foydalanish holatlarini oldini olish, aholi orasida to'lov intizomini shakllantirish hamda xizmat ko'rsatish tizimini yanada yaxshilash maqsadida bir qancha ishlar olib borilayotganiga qaramay, suv ta'minoti va oqova suv tizimlariga 7.7 mingta noqonuniy ulanish holatlari aniqlangan. Mazkur qonun buzarliklar oqibatida esa aksiyadorlik jamiyati manfaatlariga jami 68 milliard so'mdan ortiq zarar yetkazilgan. Shu zararlarning 15 milliardi bugungi kunda undirilishi ta'minlandi. Bundan tashqari, demak, qarzdorliklarni majburiy undirish bo'yicha, demak, 118 mingta qarzdor iste'molchini, demak, da'vo arizalari kiritildi. Mazkur da'vo arizalarining jami miqdori 343 milliard so'mni tashkil etadi. Matbuot anjumanida aytildiki, ushbu davr mobaynida aksiyadorlik jamiyati va uning hududiy aksiyadorlik jamiyatlari tomonidan respublika bo'yicha 22.4 ming nafar jismoniy va yuridik iste'molchi qarzdorligi uchun suv ta'minoti tarmog'idan uzilgan. Ushbu holatlarning 12.4 mingtasi, ya'ni eng yuqori ko'rsatkich Toshkent shahrida qayd etilgan. Eslatib o'tamiz, suv ta'minoti kanalizatsiya va oqova suv tarmoqlariga o'z boshimchalik bilan ulanishga amaldagi qonunchilikda ma'muriy va jinoiy javobgarlik ko'zda tutilgan bo'lib, qonun buzarlarga belgilangan tartibda tegishli choralar ko'rilmoqda. Shu bois noqonuniy ulanish holatlari bo'yicha biror bir ma'lumotga ega bo'lsangiz, aksiyadorlik jamiyatining 1255 qisqa raqamiga qo'ng'iroq qilishingiz so'raladi. Besh tashabbus olimpiadasi sport, ta'lim, intellektual o'yinlar bo'yicha iste'dod egalariga maydon yaratgan. Shu bilan birga mazkur loyiha doirasida yildan buyon kasb tanlovlari ham tashkil etilib kelinmoqda. Bu yil mazkur tanlov Men kelajakman shiori ostida 15-20 avgust kunlari bo'lib o'tadi. Kuni kecha ushbu musobaqaning joriy yildagi ilk bosqichiga start berildi. Muxbirimiz Muslima Omonqulova o'tgan yilgi tanlov g'olibining faoliyati misolida loyihaning ahamiyat haqida hikoya qiladi. Yana bir daqiqa sariyoqda ushlaymiz. Azamat Ro'ziboyev 7 yillik tajribaga ega oshpaz. Qadimiy o'zbek milliy taomlari bo'yicha kitob yozish jarayonidaman. U 2019 yil Istanbul shahrida tashkil etilgan halol oshpazlar musobaqasida Gran-pri sohibiga aylangan. Qirg'izistonda o'tkazilgan qozon mangal chempionatida esa oltin medalni qo'lga kiritgan. Azamat yurtimizda ham mavjud imkoniyatlardan foydalangan yoshlardan. U 5 tashabbus olimpiadasi doirasida tashkil etilib kelinayotgan kasblar tanlovining 2023 yilda oshpazlik yo'nalishi g'olibi sanaladi. Natijada 100 million so'm bilan taqdirlangan. Bu kasblar tanlovi biz uchun yangilik bo'ldi oshpazlarga, chunki O'zbekistonda bizlar uchun, bizda yoshlarga bunaqa imkoniyatlar borligini men bilmagandim, chunki asosan chet safarlarda bo'lganim uchun. Shu mahallamiz yetakchisi o'sha 5 tashabbus loyihasida oshpazlik yo'nalishi bo'yicha musobaqani taklif qildilar.
albatta o'zimni qiziqishimni bildirdim. 100 million pul mukofotini albatta shu sohani rivojlantirish uchun ishlatdik. Yurtimizda 2 yildan buyon tashkil etilayotgan mazkur loyihada Azamat kabi sohasining mutaxassislari sanalgan yosh quruvchi, tikuvchi, elektromontaj, novoychilik va payvandlash yo'nalishlarida yigit-qizlar qatnashishlari mumkin. Bu uchun 5 tashabbus.uz orqali ro'yxatdan o'tishlari lozim. Kasblar tanlovining joriy yilgi mavsumining ilk saralash jarayonlari mamlakatimizning 9452 mahallasida start oldi. O'tgan yili kasblar tanlovida ishtirok etish uchun 150 mingga yaqin yoshlarimiz ro'yxatdan o'tgan bo'lsa, joriy yilda 200 mingdan oshiq yoshlarimiz ishtirok etish xohishlarini bildirishganda bugundan boshlab birinchi yo'nalishdagi elektromontaj yo'nalishiga start berildi. Bunda hozir mingdan ortiq yoshlarimiz o'sha onlayn testdan o'tishdi. Kasblar musobaqasining respublika final bosqichida birinchi o'rin sohiblari 2025 yilda Tayvanda o'tkaziladigan World Skills Asia 2025 xalqaro kasblar musobaqasida ishtirok etish huquqini qo'lga kiritadilar. Ayni yo'llanma nafaqat yurtimizda balki xalqaro maydonda ham yuksak e'tirofga sazovor bo'lish imkoniyati degani. Shu o'rinda savol, ular qaysi tartibda tanlab olinadi? Texnik xavfsizlik qoidalariga ko'ra, birdaniga ularni amaliyotga qo'yish xato deb o'ylab, test jarayonlarida nazariy bilimlarini sinab ko'rish maqsadida bu amaliyot qo'llanildi. Albatta, bu tuman bosqichidan va shahar bosqichidan o'tgan yoshlarimiz hududiy bosqichga yo'llanmani olishadi. Hududiy bosqichda esa ular amaliyotga har bitta o'sha tayyorlangan poligonlardagi amaliyotga qo'yiladi. Amaliyotda g'olib bo'lgan yoshlarimiz esa respublika bosqichiga yo'llanmani qo'lga kiritishadi. Respublika bosqichida esa ozgina murakkabroq bo'ladi. Ularni aynan o'sha World Skills talablariga asosan amaliyotga qo'yiladi. Demak, yurtimizda ilm, fan, sport, intellektual yo'nalishlar barobarida sohasining mutaxassislari sanalgan kasb egalari iste'dodini ko'rsatib berishlari uchun zamin hozirlangan. Muslim Momoqulov, Abdulaziz Abdusamatov, Dilshod Soatov, Hudud informatsion dasturi uchun maxsus. Davlatimiz rahbarining tegishli farmoniga ko'ra, joriy yilning 1-sentyabrdan ish haqi, pensiya va stipendiyalar 1-oktyabrdan esa byudjet tashkilotlari xodimlarining oylik maoshlari oshirilishi belgilandi. Xo'sh, miqdori oshiriladigan yo'nalishlar qatorida bolalar uchun to'lanadigan nafaqa puli ham bormi? Muxbirimiz Muxlisa Abdujalilova mana shu savolga javob izladi. Mamlakatimizda 1-sentyabrdan pensiya va nafaqalar, 1-oktyabrdan esa ish haqlari miqdorini oshirish haqidagi xabarlar ijtimoiy tarmoqlarda keng tarqaldi. Ahamiyatlisi ular qatorida Muruvvat internat uylari, bolalar va mehribonlik uylari, bolalar sanatoriyalarida ishlovchi pedagog xodimlar ish haqqi ham bor va ularning oyligi ham 15%ga ortadi. Lekin nima uchun yuqoridagi ro'yxatda bolalar uchun to'lanadigan nafaqa puli keltirilmagan? Mazkur farmonning bolalar puli miqdori ortishiga ta'siri bormi? Hozirgi kunda o'sha stipendiyalarni oylik maoshlarning miqdori oshishi bola pullariga ta'sir qilmaydi. 2021 yildagi o'sha prezidentimizning 62-77 sonli farmoni bor. Unda qat'iy belgilangan summa mavjud. Bola pullari, nafaqa pullari, bolalar uchun ajratilgan ijtimoiy yordamlar summasini oshirish uchun alohida bu bo'yicha farmon yoki qaror chiqarishi lozim bo'ladi. Shu o'rinda yana bir haqli savol tug'iladi. Bolalar pul olish uchun oila qanday talablarga javob berishi kerak? Bu kambag'allikni qisqartirish maqsadida amalga oshirilgan jarayon hisoblanadi. Bunda aynan o'sha hamma oilaga nisbatan emas, farzandlariga nisbatan, balki ijtimoiy ta'minotga muhtoj bo'lgan, sharoiti og'irroq bo'lgan oilalarning farzandlariga nisbatan ajratiladigan bola pullari hisoblanadi. Bundan tashqari bolalar nafaqasini olish uchun oila ijtimoiy himoya yagona reyestri orqali ro'yxatdan o'tgan bo'lishi talab etiladi. Shuni ham aytib o'tish kerak, endilikda fuqarolarga pensiya tayinlash uchun davlat xizmatlari markazlari yoki yagona portal orqali murojaat qilish huquqi ham berildi. Endi esa dunyo sahnasida ro'y berayotgan so'nggi voqea hodisalar tafsilot bilan xorij xabarlari sahifasida batafsil tanishasiz. Germaniyaning 4 aeroportida parvozlar to'xtatildi. Bunga iqlim faollarining noroziligi sabab bo'lgan. Ular hukumatdan 2030 yilgacha neft, gaz hamda ko'mirdan voz kechishni va qazib olinadigan yoqilg'i to'g'risidagi hujjat imzolanishini talab qilishmoqda. Ularning fikricha, hozirda milliardlab insonlar hayoti xavf ostida. Namoyishchilar sodir bo'lishi mumkin bo'lgan parvoz vaqtidagi ko'ngilsizliklarni oldin olish uchun zaruriy choralar ko'rilishi kerakligini bildirishgan. Shvetsiyada birinchi maymunchechak bilan kasallanish holati aniqlandi. Rasmiylar bemordagi kasallik virusning yanada og'irroq shtammi ekanini aytishmoqda. Hozirgacha Afrikaning kamida 12 ta davlatida ushbu virus oqibatida ko'plab odamlar qurbon bo'lgan. Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti esa kasallikning tarqalishi favqulodda holat ekanini e'lon qilgan.
Shotlandiya sohillarida 110 yil avval halokatga uchrab, suvga g'arq bo'lgan kema qoldiqlari topildi. Ushbu kema 1-jahon urushi jarayonida nemis suvosti kemasi tomonidan hujumga uchragani hamda 500 dan ortiq ekipaj a'zosi qurbon bo'lgani qayd etilgan. G'avvoslar kema cho'kib ketganiga bir asrdan ko'proq vaqt o'tgan bo'lishiga qaramay, uning holati yaxshiligini aytishmoqda. Kichik biznes egalari, shuningdek investorlarga iqtisodiyotning o'sish nuqtalari sifatida qaraladi. Shu bois mamlakatimizda ishbilarmonlik muhitini yaxshilash bo'yicha turli imtiyoz va yengilliklar berilgan. Qoraqalpog'istonning Kegeyli tumanida tashkil etilgan tekstil firmasi ham ana shunday imkoniyatlar natijasida ish faoliyatini yo'lga qo'ygan. Uning natijasi o'laroq hududda 120 dan ortiq xonadonlarning qora qozoni qaynamoqda. Manzildan muxbirimiz batafsil so'z yuritadi. Bundan 2 yil oldin Qoraqalpog'istonning Kegeyli tumanida tashkil etilgan tekstil sexi 1 yilda 3 million dona ayollar va erkaklar bolalar kiyimlarini ishlab chiqaradi. Ish boshlaganiga qisqagina vaqt bo'lgan manzilda ishlab chiqarilgan mahsulotlar nafaqat ichki bozorda xaridor kirdir, balki Rossiya Federatsiyasiga ham muntazam eksport qilinib kelinmoqda. Faoliyatimizning asosida bu yilgi natijalarda aytadigan bo'lsak, 2024 yil boshidan beri 504 ming dollarlik Rossiya Federatsiyasiga eksportni amalga oshirdik. Va 1 milliard 200 million so'mlik ichki bozorga biz mahsulotlarimizni joylashtirdik. Hozirda korxonamizda Rossiya Federatsiyasi bilan tuzilgan shartnoma asosida ayollar sport kiyimi ishlab chiqarilmoqda. Asosan faoliyatimiz 90% eksportga qaratilgan. Bugun bu manzilda 120 dan ortiq mahalliy aholi faoliyat yuritmoqda. Ular orasida necha yillar ishsiz yurgan Qurbongul Davliyeva ham bor. Bizlar bundan oldin aytayotir, ish yerda ishlamay, har yerda aytayotir, savdosi dedik, netik sotib edik, korxonani ochib berdi. Rahmat hammasiga boshliqlarga. Ishlayotirmiz. Avvalgi vaqtlar futbol kutibdik. Endi mineki manday Zolushka degan sifatib kutibotirmiz. Ishdagi sharoitlar yaxshi. Qo'ldan kelganicha boshliqlarimiz aytayotir, bizlarga sharoitlar yaratib beryotibdi. Qachonki qilingan mehnat yaxshi samara bersa, inson yanada oldinga intiladi. Bugun sex tashkilotchisi bo'lgan tadbirkorning ham oldinda yanada katta-katta rejalari bor. O'zbekiston Respublikasining voha tomonlari va Qoraqalpog'iston Respublikasi bo'yicha ichki bozorlarda o'zimizning brendimiz asosida magazinlar, tarmoqli magazin tashkil qilish va tarmoqli magazinlar o'z mahsulotlarimizni joylashtirish orqali qo'shimcha daromadlarga erishishni reja qilganmiz. Aydin Allambergenova, Ali Xulaybirjiyev, Qoraqalpog'istondan. Bugun yurtimizda hunarmandchilik rivojlanib bormoqda. Azaliy qadriyatlarini o'zida mujassam etgan ushbu faoliyat turi bilan shug'ullanuvchilar ham ko'payib bormoqda. 70 yoshli buxorolik Mahfuza Salimova ana shunday mehnat faxriylaridan biri. Onaxon nafaqada bo'lishiga qaramay, har oy 15 million so'mdan daromad topadi. Lavhamiz qahramoni Buxoroda ilk marta zardo'zlik maktabini tashkil etgan hunarmandlardan hisoblanadi. 15 dan ortiq xorijiy mamlakatlarda o'zbek choponlari nomini mashhur qilayotgan hunarmand faoliyati bilan muxbirimiz Muhiba Allayevaning hozirgi lavhasidan tanishasiz. Ko'zni qamashtiruvchi zar orqali tikilgan kiyimlar hatto 100 yil ham saqlanishi mumkin. Faqat asl zar va mohir tikuvchining qo'lidan o'tgan bo'lsa. Bizlar aslida oilaviy zardo'z, men 5-chi avlodman. 7 yosharimdan qo'limga igna tutganlar, buvijonim, ammalarim. Ana yaqinda biza ham zardo'zlik, ham kompyuter vishivkasini olib keldik. Mahfuza Salimovaning qo'l mehnati butun dunyoga mashhur. Oladigan buyurtmalarimiz asosan chet el talablariga binoan tikiladi, deydi u. Buxorocha zardo'zi sozanalar ayniqsa qo'shni mamlakatlarda mashhur. Pochta orqali asosan Amerika Qo'shma Shtatlari, Afg'oniston, Tojikiston, Qozog'iston, Qirg'iziston bilan zich bo'ylangan darajada ish olib boryapmiz. Chunki 100-120 ta ishchini masalan ish bilan ta'minlash o'zi bo'lmaydi. Mohir zardo'zning shogirdlari ichida o'z kasbidan rohat topib, hozirda zardo'zlikni yana 20 ga yaqin qizlarga o'rgatib kelayotgan hunarmandlar ham bor. 20-30 dan ortiq shogird chiqarganman. Mo'ynoq shahridan o'sha shogirdlarim kelgan, o'shalarga ham o'rgatganman. Hozirgi paytda shu ishxonaning o'zida birta oila bo'lib ketganmiz, opa singilday. Asosan shu naqshlar yaratishda ilhom olaman, gullar yaratishda ilhom olaman. Mana shu Qo'qonda men yurtboshimiz bilan uchrashgan paytimda Zardo'z Center galereyasi qiling deb bizaga yer ajratdilar. 55 yillik orzu qilgan mana shu 5 yil ichida mana shu orzularimga erishdim. Zardo'zlik maktabini ochdim. Mahfuza Salimova Zardo'zlik maktabi
haqda esa doim orzu qilar edi. 100 ga yaqin qizlarning kasbkorlik bo'lishiga o'z hissasini qo'shish uning uchun o'zgacha motivatsiya beradi. Muhiba Alayeva, Abdulla Rajabov, Buxorodan tayyorlandi. Shuning bilan sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan xabar va lavhalarimiz o'z yakuniga yetdi. E'tiboringiz uchun rahmat. Bizni kuzatishda davom eting. Kelgusi dasturlar orqali yana jonli efirlarda ko'rishguncha xayr. Salom.